بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين بشريتنا أزنين إكا بيك صفة إلم وحكمة إلى سيلغان ربمز الله تعالى بأداد حمد صنالارمز بوصن İnsaniyetke en uluğ, en yüksek ilmu hikmetlerine, bezeval talimatlarına takdim kılgen sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'e durudu salavatlarımız bulsun. Amma ba'd, assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Muhterem ustaz, aziz, encümenimiz, iştirakçilere. Allah subhanahu ve teala üşbu meclislere basıp gelen kadınların gizge bitmez tükenmez ecru hasanatları yazgan bulsun. Ve yığılışımızın feyzi berekesini, manfaatını hemimiz için, yurt ilimiz için mülkül buluşunu nesip eylesin. Müslüman ümmetinin en enesiye göre meclisimizin tılavat-ı Kur'an bulan başlayımız. Hazır bir tılavat-ı Kur'an kılıp, dua kılıp, keyin sohbetlerine davet bilemiz. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام لتدخلن المسجد الحرام إن شاء والذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين يا الله يا رب العالمين أزين أشبه başlayarken meclisimizde hayır meclisi, bereke meclisi oluşunu nasip etken ilim marifet yolunda, dini talimat yolunda, dinimizde organiş yolunda uyarken onun kadamlardan birini, biri buluşunu nasip etken. Uşbu kitaplarını çıkarışta hisse hoş etken azizlerimizin himmetlerine himmet, gayretlerine gayret hoş etken. Bu kitabını halkımızda düşündürüp yetkiziş bağlası da uladıkan meclislerimiz, bu mecliste sözleydikan söz davusularımızda Parvardigara nefeslerini okuyup kurgan, barakat taratuvçu nefeslerden buluşun nesip etken, hammalarımızın ucini dinine çın kalpten yakışırıp organıp, onge amal kılıp, hem bu dünya, hem ahiretin baktiga saadetiga müşerref oladigan abrar bandalardan buluşumuzda uzun yardımcı kurgan. Ve sallallahu ta'ala ala hayri halkihi Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in.
birahmetike ya erhamer rahim. Hazret Navai rahmetullahi aleyh eytediler. Mu'min bor eldin özünü kem bilse kerek. Hakdın niyana kelse kerem bilse kerek. Bi hikmetliğini derdu gam bilse kerek. Hikmet tabarini muhtanem bilse kerek. Bilse kerek ibarası köpçülükümüzde malum. Hazreti Navai'nin ifadeleri de bilse kerek mezmunu da işleydi. Yani mu'min kişi bir hikmetliğine özüge derdu gam bilse. Hikmet tapkenine ise muhtanem ölce ve ganimet bilse lazım. Hazırsız bilen biz amellerimiz enişin dağbı buluk tapılmamızın tapılgeni münasebeti bilen. Hazreti Navai'nin ifadeleri bilen etken de derdu gamlardan halas buluşunun imkaniyeti, ülken bir imkaniyeti, kolge kirgeni, şadiyanası, şarafatı bilen toplanıptırılmaz. Yani ki, Hıslatli Hikmetler Şarkı kitabı ve şu bilen birge ikinci bir eser, Ameller niyetlerge bağlıdır diyen yeni bir ilmi eserinin takdimatı münasebeti bilen toplanıp türükmiz. Hakikaten hem bu eserler yurtimiz, ilimiz, mumun Müslümanlar, hususen Özbek zaman mumun kişiler için katta bir tapılma, uluğ bayilik buldu. Allah Subhanahu ve Teala yine hem ustazımızın kalemlerine ötkirlikini nasip eylesin. Hazır üç bu eserlerinin yazılış tarihi, onlardan gözlenen maksarlar hakkında iki ağız sözler verişini, söz başını eserlerinin muallifi ustazımız Şeyh Hazretleri'ne birimiz merhamet ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibatu lil muttakin. والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته معلوم ki bizi halkımız ahirki yıllarda dinimizni ihlas bilen qaytadan o'rganib bormoqda buning uchun dini ma'rifatni turli sohalarida kereklik malumatını takdim kılış, o kitap yazış yolu bulan buladı mı, vaaz nasihati yolu bulan buladı mı, avaz ve başka yazılar arkali buladı mı, ya ki elektron akbaratı hastaları internet arkali buladı mı, her taraftan bana şu barada kılınıyatken işlerimiz elhamdülillah, aste sekin rivajlanıp, yakşılanıp, halkımızın alayatken menfaatleri hem köpeyip varmakta. Şu barada ruhi terbiye, tasavvuf barası da hem birkaçı eserler bitildi. Halkımız okudu, köp nerseden bahabar buldu. Tasavvuf hakkında tasavvur kitabı, ruhi terbiye kitabı, hadis ve hayat silsilesi de 5'te 6'da cüzler, aynen mana şu manada buldu. Lekin şu bilen birge tasavvuf ilmini yukarı seviyesi de hem belki marrak, kettarak, kengrak bir eser özünü, ornunu kütüptürer idi. Allah nasip etip büyük sopu alimlerden İbn-i Ataullah-ı Sekenderi rahmetullahi aleyhine hikmetlerini şerh kılış niyeti tuğulup bu eser üstüde ciddi bir iş alıp barışka doğru geldi. Allah'ın özü yol verdi, asan kıldı, kömek verdi. Bu eser 5 ciltte yazıp bitirildi. Allah'ın özünü yardımı bulmasa, bunaka işlerini bırartasa, insanın özünü imkanı bulan buluşu nihayette kıyınlarsa, Allah'a şükür, ana oşa demek, közlengen eser, közlengen seviyede, şekilde ahirge yetkizişige ozu yardımcı buldu, teminatçı buldu. Bana şirattegi azizlerimiz, matbaadegi azizlerimiz özlerini, demek ihlasları bilen bu eserini kitap şeklige gelişge katta hisse koştular. Bana bugün bu kitabını takdimatını kılıp durup biz Allah Subhanahu ve Teala'nın özüden
dua qilib so'rab qolamizki, bu kitobni elimiz, yurtimiz, xalqimiz, o'zbek zabon o'quvchilarimiz foydalanmoqchi bo'lgan barcha insonlarga manfaatli, xayr barakotli bo'lishini nasib qilsin. Bu kitobda buyuk mashoyixlarimizni aytayotgan so'zlari, hikmatlari Qur'oni Karim, Sunnati Nabaviyya, shariat ta'limotlarini hayotga tatbiq bo'lib, hayot tarafidan yug'urilgan buyuk bir demak sara hikmatlari ekanligini anglab yetishimiz kerak. U ulug'lar oyatlar, hadislar, shariy ta'limotlarni o'z muridlariga, o'z ergashganlariga, xalqiga alohida-alohida o'qitirib, uni samarasini ko'rib, xulosasini hikmat bilan aytishadi. Qisqa iboralar bilan olam-olam ma'nolarini ifoda qilishga harakatda bo'ladilar. Qadimda bunchalik axborot vositalari ko'p tarqalmagan bo'lganligi uchun ana shu qisqa matnlarni odamlar o'rganib, o'ziga singdirib olib, katta ma'nolarni ixcham shaklda yodlab yurish odatlarini qilgan. Ana shu e'tibordan bu hikmatlarni sharhi 5 jild bo'lib ketishi ham shundan deb o'ylayman men. Bunda endi biz uni ixcham qilmasdan xalq tushunsin deb sodda qilib, kengroq bayon qilib tushuntirish majburiyatida bo'ldik. Inshaalloh o'qib, o'rganib bir foyda olsak hammamiz uchun xayr bo'ladi, baraka bo'ladi, yaxshilik bo'ladi. Ikkinchi kitobimiz amallar niyatlarga bog'liqdir degan kitob. Bu ham uzoq vaqtdan beri reja qilib, o'ylab yurgan bir tafakkurni samarasi. Alloh o'zi oson qildi, yo'l berdi. Bu ish ham yuzaga chiqdi. Hadis va hayotni yozish davrida boshqa hadisga oyat asarlarni o'rganish, yozish, darslar davomida islomga mador bo'lgan hadislar degan iborani azizlarimizni ko'p takrorlaganini ko'rdik. Islomga mador bo'lgan hadislarni qaysi hadislar ekanligini bahs qilingani, uni sharhlari, bunga oid boshqa gaplarni o'rganib yurish davomida fikrga bir niyat keldiki, shu hadislarni alohida bir kitob qilib, kerakligicha sharh qilsa qanday bo'lar ekan degan. Vaqti soati yetib, Alloh o'zi oson qilib, dalolat qilib, bu ishga qo'l urganda haqiqatdan musulmon ummatining buyuk ulamolari behudadan behudaga bu kitob hadislarni islomga mador hadislar demagani ekanligini tushunib yetdik. Misol uchun hozirgi biz taqdim qilayotgan amallar niyatlarga bog'liqdir degan kitobni bitta hadisni iborasi. Mana shu iboradan 3 og'iz, 4 og'iz gapdan ulamolarimiz olam-olam ma'nolarini chiqargan ekanlar. Hadisning tarixi, hadisning aytilishi, hadisning ma'nosi, hadisga faqihlarni bo'lgan munosabati, hadisga boshqa shar'iy ilmlarni ulamolarini bo'lgan munosabati, ruhiy tarbiya mashoyixlarini bo'lgan munosabati bilan anchagina sahifaga ega bo'lgan bitta hadisni sharhi katta kitobga aylanib qoldi. Bekorga islomni madora deyilmagan ekan. Ana bu kitobni keyingi juzlari ham bor, shu silsilaga kiradigan iloji boricha o'sha hadislarni demak sharh qilishga o'tdik. Ularda ham mana shu buyuk bir ma'noni Rasul Akram alayhissalotu vassalomning hadisi shariflari Qur'ondan keyingi eng balog'atli, eng fasohatli, eng purma'no kalom ekanligini isboti, dalili o'zimizga tushunib yetishga yordam bo'ldi. Endi mana shu tushunchani xalqimizga ham yetsin, ularga ham bir bildiraylik, bu omonatni yetkazaylik degan ma'noda uringanidik. Alloh o'zi yordam berdi, ko'pchilikni harakati yordami bilan bu bitiklar ham tayyor go'zal bir kitobga aylandi. Endi uni o'quvchilarimizga taqdim qilish niyatida turibmiz. Alloh taolo bu asarlarni ham elimiz, yurtimiz, xalqimiz, mo'min musulmonlarga manfaatli bo'lishini nasib etgan bo'lsin. Albatta hammalaridan biz duo umididamiz. Shu kitoblarni o'qib bir manfaat topsalar,
özümüzge, ata anamız, köpçülükne hakkıge bir dua kısalar, mana şu kitaplarını kitap şehrine gelip, kullarına yetip barışta hizmet görsetken azizlerge bir dua kısalar degen umudumuz var. Allah subhanahu ve ta'ala bundan keyin yana da yaxshiroq, ko'proq ishlarni qilishimizda o'zi yordamchi bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Rahmat ustoz, Alloh taolo umringizni yana ham ziyoda aylab, mu'min musulmon barchalarimizni sizning ilmingizdan ko'plab manfaatlar olib, uzoq yillar duolaringizni olib yurishimizni nasib aylasin. Donishmandan donishmand tabibdan so'radilar. Inson 100 yillar yashashi mumkinmi? Donishmand biroz boshini quyi solib o'ylanib o'tirdi-da javob berdi. Ha. Shunda so'rovchi shosha-pisha qanday qilib inson asrlar hayot kechirishi, yashashi mumkin deb so'radi. Shunda donishmand tabib unga javob berdi. Kitob o'qib, chunki kitob bir insonning, bir muallifning yillar davomida, balki bir umr davomida olgan bilimlari, hayotiy tajribalarining xulosasi sifatida dunyoga keladi. O'sha kitobni o'qigan inson o'sha muallifning hayotini yashagandek bo'ladi. Demak, bir necha muallifning kitoblarini, mualliflarning asarlarini o'qigan inson o'sha mualliflarning hayoticha yashagandek bo'ladi deb javob berdi. Agar inson insof bilan aytilsa, yuqorida ustozimiz ta'kidlaganlaridek, ushbu biz hozir taqdimotini qilayotgan hikmatlarning har biri bir asarga tatigulik ma'noga ega. Ushbu asar haqida o'zlarining dil so'zlarini bayon qilish uchun so'zni Toshkent shahar bosh imom xatibi ustozimiz Anvar Qorakaga so'z beramiz. Marhamat Qoraka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin va ala alihi va sahbihi ajma'in. Assalomu alaykum shayx hazratlari, azizlar. Alloh taolo barcha kitoblarni muborak qilsin, azizlar. Bu men mashu bir hafta, ikki haftadan birin hazratni sog'inib yurgandim, o'zlariga ham dil izhori qildim. Alloh taolo o'zi hamesha hibzi himoyasida saqlasin. Hozir hazrat 100 ga yaqin kitob yozgan bo'lsalar, mana e'tibor qilib alohida mana o'g'lim nima qilib qo'ygan tokcha qilib hammasini bittadan ko'zdan kechirib chiqsak, birortasi 2 darajali kitob emas. Hammasi kerak va xalqimiz alhamdulillah O'zbekistondagi musulmonlar, ziyolilar shundan bahramand bo'lib tinchlikka, dinimizda bir-birimizga muhabbatga bu kitoblar juda ham beqiyos hissa qo'shdi. Men bunga guvohman, Allohni oldida ham, kimga bo'lsa ham, chunki bu kitoblarni o'qib mana tafsirdan qancha narsa olasiz. Mana ruhiy tarbiya bo'yicha ruhiy tarbiya kitobini tasavvuf haqidagi tasavvurni ruhiy tarbiyani yozdilar. Bundan juda ko'p narsa oldik. Endi bu Ibn Ataullohning kitoblari Hikomul Atoiyani men hozir 3 mujalladini to'liq o'qib chiqdik. Bu kitob avvalo hammamizga, ayniqsa ahli ilmlarimizga, imom domlalarimizga suv bilan havodek zarur. Masalan, bitta o'zimni qiynab yuradigan narsa bor edi. Abdulaziz Qorakam ko'p gapirardi. Bizda qol boru hol kam. Hol. Osha ajib, masalan, hazrat umrlari uzoq bo'lsin, o'zi amal qilmasa dedilar Qorakam, kitobida ta'sir bo'lmaydi dedilar. Shuning uchun mana shu kitobni o'qiganingizda bir his borki, qalbingiz bir yorishib, dunyoni tashvishlari juda past bo'lib qolar ekan. Bu kitobni o'qiganingizda bir qalbingiz bir nurga to'lib, ajib bir tasavvuf haqida endi jiddiy ilmiy o'sha tasavvuf haqida tasavvur yozdilar, mana ruhiy tarbiya. Mana bu kitobda endi hol nima, maqom nima, bularni farqlari nima, orif zotlar kim? Masalan, men shu kitobni o'qib
Hala anca cahilligimi bilvaldım o zaman. Arif emasligim. Ariflar kandey buladılar. Yaxshilik bu yetkende ariflar kandey Allah'ın bir gün nimetlerine kandey halette duradılar. Musibet yetkende. Maşallah. Bunların hiç til bilen isharkı bu miydi? Bunu okuş gerek. Ben birinci navbette iltimas kılardım. Bütün Özbekistan'daki ulemalarımızdan, mutaalası bugün imamlarımızdan ama hammalarından ki bu kitabını elbette okuşları gerek. Ben gece cumada hatta ettim ki bunu okumasalar günahkar bulasılar dedim. Okuyken deyem, Hazret ben şunu deyelim ki sekeyin okuş gerek bunu. Şaşmasdan bunu bir tez de oku bu muydu bunu? Sekin sekin okusa bunu kalbimizge sindirsek bu ne mi buladı? Ben şunu de özümce öyledim ki bana hazır dünyada buluyordukken işler ay bu Müslümanların başıge musibet buluyordu. Hammasa o iş terörizm mi ne mi bala bosa her kıl akımlar bana şularına hammasıge dava şu kalbimizi dava kalbimizi tüzeltişimiz gerek aldın degen. Her bir bana hazır yaşlarımız anca elhamdülillah juda ilim okup, bana tafsirlerini okup, İslami tasavvurları yakışıp kaldı. Şu gapımga elbette koşuladılar. Bana şunu okup, bir tedabbur kısalar, özümüzge kep kalemiz de. O her kıl bakır çakırlar, başkalar İslam'ge alakası yokligini topalarlar, başkalar tartışıyorlar. Onun örneği, bana şu özümüzde hal payda kılışımız gerek. İmamlarım, sözümüz tasir buluşu için takva. Bana takva hakkıdaki yazgen, biz kitaplarda köp okuyan biz bana ustazlarım. Lekin bu yerde bir çekeden nihayette ilmi kılıp yazılgan. Bunu elbette elbette her bir ben iltimas kılardım ki imamlarımız, ben meclislerde imamlarını yakın diyeyim aytmakçıman. Bunu elbette okup özümüzde avval hasıl kıvalışımız gerek. Bizi gapımız tahsil kılış için avval şunaka bu zat yani ulu zat bu gene keller. İbn-i Ataullah cüda bir tarikat tasavvufunu yaşı buladık. Yine aynı payette. Yine bitti katta bir vakiyalige bu edebiyatımız için bana hazır kardamla Navoiy'den başladılar. Navoiy'ni mumtaz edebiyatını düşünüş için bu kitabını okuması düşünmeydi. Doğru mu Hazret? Düşünmeydi mesela. Tasavvuf hakkında tasavvurdan keyin bana ruhi terbiye ve bunu okuması o adli sözler buladı. Şarkmaz o. Kobla şarkı yaptı. Bu şeriatten, bu tarikattan uzak olup hiç cam onu düşündürüş mümkün emas. Erkinaga Abdullah Qorakem aytarlar ki özünü kalbida şu hal paydo bo'lmasa u tarikat haqida, tasavvuf haqida gapirishga haqqi ham yo'q derdilar. Shu ma'noda mana hozir Navoiyni tushunishlikda hol qanaqa boshqa haqda shu kitobni o'qib olsa keyin Alloh taolo qalbiga bir tozalik sosa keyin bu narsa o'g'li adabiyotimiz uchun ham tariximiz uchun ham mana haqiqatni qanday olishimiz kerak shu yerda juda ajoyib berilgan ekan shularning hammasini Alloh taolo muborak qilsin hazrat umringiz uzoq bo'lsin hozir bir riyo bo'lmasin deb ko'zimdan yosh kelmayapti xolos bo'lmasam ko'zimdan yosh kelardiki bu qalbingiz to'lib hammalar o'qigansizlar bu yerdagilar men Allohdan so'rayapmanki bomdod namozlarida shu imomlarimiz hammasi o'qish kerak hazrat birinchi navbatda shunda biz xalqimizni keyin o'zimizda bunaqa holat bo'lmasa ilim ikkita joyda bo'ladi-ku, u tilda, dilda. U tildagi foyda bo'lmaydi dedilar-ku, qalbda. Qalbda bo'lishi uchun o'qish kerak. Shu kitobni o'qish kerak. Qalbda bo'lishi uchun mana shu kitobni tadabbur bilan, tafakkur bilan, o'sha holatlarni, qalbiy holatlarni daqiq, raqiq qilib, Hazrat shunaqa chiroyli aytganlarki, boshqa ish qilgisi kelmay qolar ekan bu kitobni o'qiyotganda, odam boshqa narsalarga va'da qilmasligi kerak ekan Hazrat. Shu o'zi faqat ibodat qilib, tilovat qilib, zikr qilib keyin o'qish kerak ekanki shunday bir holatlar paydo bo'lar ekan. Shuning uchun bu kitobni qancha gapirsak shuncha ekan. Buni o'qish kerak va ayni paytda o'qish uchun men shunday o'yladimki, avval tasavvuf haqida tasavvur bir o'qish kerak. O'sha yangi o'qiyotganlarimiz oldin o'qib, keyin shuni o'qisalar, hikmatlarni o'zlarida singdirsalar juda yaxshi bo'ladigan niyatdamiz. Keyin mana bu innamal a'mal bin niyat hadisini sharhini hazrat bu ham juda katta voqea endi. Bu niyat ixlosa, ixlos niyat bo'lmasa hech narsa bo'lmasligini mana bu nimasida la
savaba illa bin niyye degan bob bor ekan ku hazrat birinchi bob ekan. Bularni endi tanqid bo'lmasin-ku, lekin hali ko'p kishilar buni tushunmaydi buni. Bu bitta niyatni o'zi ixlos, ixlos niyat, ixlos hol bo'lmasa u ilm bo'lmas ekan-da. Mana shuni shu kitobni albatta buni kitobni ham mayr xudo xolasa nimadan oldin majlis qilmoqchimiz Navruz bayramidan oldin imomlarga albatta o'qishinglar shart. O'qimasak demak biz hali imomga layoqatli emasmiz deb bilaman men shuni. Boshqa narsa muhimroq bundan deb bilgan odam odamlarga bir nasihat qilaman deb harakat qilmasin deb bilaman masalan. Bu juda ham muhim. Qarang niyatni, ixlosni, ixlosni hammasini bu endi Alloh hazratga bir nima bergan hayron qolasiz. Hammasini topib o'sha ulug'larning so'zlari bilan hammasi keltirilganki bu kitobni albatta o'qish, o'qish mana bu hozirgi ayniqsa musulmonlarni bizni O'zbekistondagi xususan Toshkentdagi islomiy tafakkur, islomiy bir holatlarni muolaja uchun eng zo'r dori bundan yaxshi dori yo'q. Shuni o'rganib bilish zarur. Endi hazrat bir narsaga lekin men e'tirozim bor. Mana shu yerdagi xizmat qilayotgan mana hammalardan juda ham kam chiqyapti. Mani majitimda jumada bir xil vaqtda 7000 8000 odam keladi. Bitta majitga yetadi u. Men aytsam qoraga mana kecha amallar niyatga bog'lasam bir 20 ta odam kelib so'radi men qayerdan olaman? Pastdan olasizlar dedim. 1-2 ta qolgan ekan xolos. Keyin bu bitta majitga yetadigan kitob. Buni kamida bilmayman 50 ming 100 ming chiqarish kerak, u ham yetmaydi. 31 million xalqimiz bor axir. Bu mana bu kitob masalan. Hozir men katta-katta shoir yozuvchilarga aytib qo'ygandim, hammasi olib kelib bergin deyapti mana Hikomul Atoy. Bir ikkita joyini o'qib berdim-da. Kechasi odam yuboribdi bittasi kecha. Berivardim ikkita tomini. Bo'lmadi, ikkita olib. Mana bu narsani iltimos qilamiz, men diniy qo'mitadan ham, O'zbekiston musulmonlari idorasidan ham, umuman mana shu matbuotga mas'ul bo'lgan akalarimizdan juda katta iltimos qilaman. Bu juda suv bilan havodan ham zarur. Bu muhim masala bu hozirgi musulmonlarning tinchligi, musulmonlarni mana shunday ketishligida mana ixtiloflar haqidagi kitobni chiqaruvdingiz hazrat shu bilan to'xtab qoldi hozir. Hozir unaqa mazhab talashadiganlar deyarli kamayib ketdi. Bor bir aqlsizlar-yu, lekin mana shu kitoblar tufayli bo'ldi. Mana internetdan mana bu islom uzdan bo'layotgan nimalar hamma ko'ryapti bularni ta'sirini ko'r. Lekin buni iltimos qilardik, juda kam chiqyapti. Kam. Bir pasda mana namoz haqidagi mo'minning meroji necha marta men topib ola olmadim. Nimasi bor hozir? Lotin nimasidagi. Lekin o'zi yo'q. Ani mana men bu kitobchi. Bu kitobni men shunday deb bilamanki, kecha aytdim rahim berdi domlaga. Men aytdim bu kitobni dedim amallar niyatga bog'liqdir degan kitobni hamma imomlarga olib beramiz deb bittadan buni so'raymiz. Bilmagan odammi imomlikka noloyiq deb aytamiz o'ziga dedim. Chunki buni bilmasa bo'lmaydi. Bu men shunday aytayotganligim yo'q. Buni mana hammalar tushunib turibsizlar. Bu juda kam. Hamma kitobda emas-da mana ko'p kitoblar chiqyapti 5000. Ular endi o'zining yo'liga. Lekin bular mana qarang İmam Maturidi yozildi hazrat. Taftazoni. Ha bularni biz bilmasdik-ku. Hozir ko'ziga surib o'qiyapti mana studentlar boshqalar. Ana shundan keyin ilm yo'liga buriyaptilar hazrat butun yoshlarimizni. Shu bilan butun unaqa guruhlarga nimalarga qo'shiladiganlar yo'q bo'lib ketyapti. Bu juda katta ish-ku bu. Tinchligimiz uchun ham, vatanimiz uchun ham, dinimiz uchun ham. Qur'onni tushunish qanday tushunish kerak Qur'onni? Hammasini qayta-qayta o'qisangiz ham to'ymaydigan qilib yozilyapti. Shuning uchun men iltimos qilardim hazrat o'zingizdan ham, bu yerdagilardan ham biz ham shunga harakat qilamiz. Xudo xolasi Erkin aka, bu juda ham kam. Nima ham qolmabdi? Maftun quli. Men domlam aytdilarki, endi bu darajada saviyadagi kitob, chiroyli kitob bu chet elda ham chiqmaydi dedilar. Bu ajoyib kitob. Mana butun hammatasi Markaziy Osiyoda bunaqa kitob yo'q. Masalan, ular hatto o'zining tiliga ham tarjima qilyapti deb eshityapmiz. Shuning uchun buni qadriga yetib harakat qilib, Alloh taolo barakot bersin. Tasavvuf nima? Mana hozir
Hazret o'sha tariqatda men ahli tariqatman deganlar ko'p edi. Lekin ular o'zlari bilmasdilar nimaligini. Gapirib shu pirga qo'l bersam bo'ldi degan. Hozir buni o'qib yig'lab, biz hech narsani bilmas ekanmiz deb o'sha necha yil ahli tariqat bo'lganlar kelib menga aytyapti. Mana shu kitobni o'qidim deb ko'zlariga yosh olyapti. Shuning uchun Hazrat bu juda ham jiddiy, bu juda ham savobli bizni O'zbekistonimiz uchun, bizim musulmonlarimiz uchun, bizim masjidlarimiz tinch, diniy muhitimiz uchun, adabiyotimiz, mana mumtoz adabiyotimiz. Mana Hasan Husan qorilarni Navoiy haqidagi yozgan kitoblari Navoiy shinosligi yangi bir bosqich bo'ldi bu. Hazrat bu mana hamma joyda ham buni mana shuni ham imomlar o'qish kerak. Navoiyni xalqimiz hali yaxshi bilmaydi. Tushunmaydi. Bu Hazrat Navoiy valiyulloh bo'lganliklarini hali yaxshi tushunmaydi. Oddiy shoir deb shuni. Bunga ancha mehnat qilibsizlar. Sizlarga ham Alloh taolalar ko'p nima bersin. Buni ham davom ettirish kerak. Mana bularga hammasiga tushuntiradigan kitob mana bu Hikama Atoiya degan kitob. Mana buni shunchaki emas. Buni qayta Hazrat agar ijozat bersangiz, men shu imomlarga qayta aytmoqchimanki, birinchi navbatda biz targ'ib qilishimiz kerak. Biz Allohni oldida javob beramiz. Mana hozirgi Hazrat Alloh taolo martabangizni dunyoyu oxiratda baland qilsin. Qanday qilamiz degan savol bo'lardi. Masalan, nima qilish kerak? Bu to'dalar, guruhlar, biri u deydi, biri bu deydi, bu nima deydi? Hammasiga juda ham bir mana qarang bu amallar haqidagi kitobni juda ham bir uzun buni ta'rif qilib, mani unaqa ilmim yetmaydi, mani kuchim yetmaydi uni ta'rif qilishlikka. Shuning uchun Alloh taolo muborak qilsin Hazrat. Bu kitoblarni tezda ko'payib va yana ko'p chiqishligini va kitob do'konlarimizda mana Ismoiljon nimada Navoiy teatrining oldi kitob bor-ku Ziyo maskani. O'sha joyda ruhiy tarbiyani bitta nusxasi qolgan ekan, men oldim shuni oxirgisini. Ruhiy tarbiya ham juda ham muhim kitob. Juda ham muhim kitob. Bu ham o'zini Hazrat bir-birini o'rnini bosmaydi, o'zini joyi bu. Masalan, hammasi o'zini qayta nashr qilish kerak, Erkin aka. Masalan, men ijodkorlar bilan ko'p gaplashamiz, mana tarixiy romanlar yozishyapti. Men aytdim ularni yozuvchilarga ham aytdimki, sizlar bu kitoblarni o'qimasdan tarixga yoki Ahmad Yassaviyga, Hazrat Navoiyga, Naqshband haqida yozmanglar, gunohkor bo'lib qolasizlar. Noto'g'ri gaplarni yozib boryapsan. Buni o'qisa, ma'rifatimiz ham, haqiqiy adabiyotimizni o'rganish ham shunda bo'ladi. Shuning uchun qancha hozir gaplarim bor deb esimdan chiqib qoldi Hazrat. Buni bir soatdan gapirish mumkin. Lekin buni Alloh taolo muborak qilsin. Hammamiz qo'limizdan kelgancha bu kitobni ayniqsa ahli ilmman degan kishilar, ziyoliman, shu ziyoga, dinga, adabiyotga, ma'naviyatga aloqador bo'lman degan odamlar o'qimasa, u demak gapi yolg'on bo'ladi uni. Men shunday deb tushunaman. Ayni paytda birinchi navbatda o'zimiz o'qib, tushunib, Alloh taolo Hazrat umringizni uzoq qilsin. Ko'paytirib, yana bundan ham katta kitoblarni yozib, xalqimizga yetkazishingizni nasib qilsin. Bu haliga aytgan so'zingiz to'g'ri, Allohni bergani bu. Alloh taolo bundan ham ziyoda qilsin. Bizi farzandlarimizdan ham zurriyotlarimizdan ham sizga o'xshagan zotlar chiqsin. Bir nimani keltiribdilar qordodani Muhammad Yusuf dodamiz, bu kishini Muhammad Amin degan oxin degan zotni oldilariga olib borgan ekanlar. Shunda savol qilgan ekanlar, men bu o'g'limni faqat ilm bilan boshqa narsalarga qo'shmayman, uncha shu ilmga nima qilaman deganlarida to'g'ri qilasiz degan. Men shundan xursand bo'lib ketdim. Men ham to'g'ri qilar ekanman deb. Chunki ilm uchun alohida bolalarga ushlashgan. Mana shu taraflari ham juda katta-da. Mana keksalarni qadrlash. Keksalar haqida ko'p maqolalar chiqyapti. Juda ko'p chiqyapti. Matbuotda erkin. Lekin bu yerda umuman boshqa narsalar bor. Takror yo'q umuman va yangi bilmagan narsalarimiz. Keksalarni haqiqiy hurmat qilish o'zi nima? Keksalikni o'zi nima? Keyin keksalarga nimalarni qilishimiz kerak deb tavsiyani 1 2 3 4 deb nechtalab sanab beribsiz-da Hazrat. Keksalarni ota-onalik nima? Buni biz amri ma'ruflarda aytishimiz kerak. Amri ma'ruflarimiz ham ba'zi bir saviyalari yaxshi emas, to'g'rimi Hazrat? Bu mana tayyor bizga. Mana shuni o'zi yodlab olib aytib bersak, bu nur ustiga nur. Allohni oldida biz ham xudo xolisa savobga ega bo'lib qolamiz degan niyatdamiz. Alloh taolo bu joyga faiz bersin. Hazrat
ijodga bu shogirdlaringizga Alloh taolo o'ziga o'xshagan maqomlar bersin. Hammamizni ham qalbimizni mana shu qalbimizni tozalashga bu juda katta savob. O'zi eng ulug' ish ekan Erkin aka. Qalbni tozalamasa boshqa ish bo'lmas ekan, foydasi yo'q. Qalbni tozalash uchun mana shunaqangi haqiqiy dorilarni ko'paytirib yozib berishingiz Alloh nasib qilsin. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Rahmat ustoz, qimmatli suhbatlaringiz uchun Alloh subhanahu va taolo uzoq yillardan sihatlik, xotirjamlikda yurtimiz, elimiz, dinimiz xizmatida bardavom bo'lib borishingizni nasib aylasin. Haqiqatan ham bugungi kunda ma'lumotlarga qaraganda O'zbekistonimiz dini adabiyotlarni chop qilishda, ularning adadi va sifatida esingi, ya'ni hamdo'stlik davlatlar miqyosida yetakchi o'rinni egallab kelyapti. Ushbu barakali ishda bizning Hilol nashr nashriyotimiz, ustozimiz bosh bo'lib turgan ushbu nashriyotning salmoqi beqiyos ekanini albatta hamma e'tirof etib turibdi. Alloh subhanahu va taolo bundan keyingi ishlarimizda ham o'zi madadkor bo'lsin. Hozir Xislatli hikmatlar sharhi kitobining muharrirlari nomidan muharrirlaridan biri Ozod Munavvar janoblariga so'z beramiz. U kishi o'zlarining fikr mulohazalarini ushbu asar haqida tahrir qilish mobaynida kelgan fikrlari, mulohazalari, takliflarini siz bilan bizga eshittiradilar. Marhamat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah va salatu va salamu ala rasulillah. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Assalomu alaykum muhtaram shayx hazratlari, aziz mehmonlar. Men hozir fursatdan foydalanib barcha ijodiy guruhimiz nomidan bu ulug' ishlarga biz ham hissamizni, kamtarona hissamizni qo'shishga sabab bo'lgan ustozimizga katta minnatdorchilik aytmoqchiman. Bu anchadan beri aytmoqchi bo'lib ko'ngilga tug'ib yurilgan gap edi. Bu ulug' ishga bizni qo'limizni hissamizni qo'shilishiga nasib qilgan uchun Alloh taologa hamd sano aytamiz. Bugungi taqdimoti bo'layotgan kitobimizni muharrirlar nomidan ularni fikrlari yozilgan o'qib eshittirmoqchiman. Shayx ibn Atoulloh Sakandari rahmatullohi alayhining Al-Hikamul Atoyiya kitoblariga muhtaram shayx hazratlari tomonidan yozilgan Xislatli hikmatlar sharhi kitobi nafaqat o'zbek kitobxonlari uchun balki kitobni nashrga tayyorlashda ishtirok etgan barcha ijodiy xodimlar uchun ham ulkan voqea bo'ldi. Biz uchun ruhiy ozuqa, latif ishoralar, qisqa va teram ma'noli iboralar manbai, ibrat va saboq bo'ldi. Xususan muharrir va musahihlarimiz uchun ham o'ziga xos mahorat maktabi ham bo'ldi. Muharrirlarimizning e'tirof qilishicha, ushbu kitob ustida ishlash, uni o'zbek adabiy tili me'yorlari asosida tahrir qilish avvalgi barcha kitoblarga qaraganda nisbatan qiyinroq, mashaqqatli, lekin ayni paytda zavqli bo'ldi. Dastlab tasavvuf haqida tasavvur, so'ngra hadis va hayot turkumining nafsini poklash, tazkiyatun nafs mavzusiga oid juzlari va nihoyat mana ruhiy tarbiya asarlari ustida ishlash davomida ijodiy guruh a'zolarining botiniy fiqhga oid bilimlari, tasavvurlari, tushunchalari anchagina shakllanganday edi. Biroq Xislatli hikmatlar sharhi kitobi islom dinimizning bepoyon ilm ummoni ekanini yana bir bor ko'rsatdi. Shu paytgacha bilganlarimiz dengizdan bir tomchi ekani ma'lum bo'ldi. Dastlab hikmatlarning matni biroz g'alizdek tuyuldi. Biroq muallif bugungi kunni voqeligi, kitobxonni dunyo qarashi va saviyasini hisobga olib bu holatni avvaldan ko'zda tutgan ekanlar. Kitobni muqaddimasidayoq bu hikmatlar dastlab ana shunday tushunarsiz tuyulishi mumkinligi, lekin ularni qayta-qayta diqqat bilan o'qib, sharhlarini chuqur mushohada qilib ko'rilsa, uni zamiridagi teran ma'nolar asta-sekin zehnga singib borishini aytib qo'yilgan ekan. Shuning uchun ish jarayonida tushunmagan joyimizga belgi qo'yib, asta-sekin davom etib boraverdik. Haqiqatan ham ikkinchi, uchinchi marta qayta-qayta o'qiganimizdan so'ng ushbu ulug' hikmatlarni asta-sekin tushungandek bo'ldik.
Avval qiyin tushunasiz bo'lib ko'rilgan bu ma'nolar aslida g'oyatda oson lo'nda ekanligi ma'lum bo'ldi. Muallif har bir hikmatni oson va ravon tilda hayotiy misollar bilan tushuntirib bergan. Ko'pgina hikmatlarni o'qiganimizda ular sharhida keltirilgan oyat karimalarining hadis sharhlarining avval e'tibor bermagan nozik nuqtalarini, daqiq ishoralarini ham o'zimiz uchun yangidan kashf qildik. Hislatli hikmatlar sharhi asari hozirgi kunda nafsni poklash, axloqni sayqallash, ya'ni ruhiy tarbiya ilmi haqidagi, tasavvuf haqidagi ba'zi noto'g'ri tushunchalarni isloq qilishda ham juda muhim o'rin tutadi. Birgina misol, Shayx Atovulloh Sakandariy shariat va tariqat ilmining imomi, ikki mazhabning Molikiy va Shofiy mazhablarining muftisi bo'lgan ekanlar. Mana shu tarixiy ilmiy dalilning o'zi tasavvufning mohiyatini, tariqat ahli arboblarining haqiqiy simosini ochib beradi. Demak, tasavvuf ahli avvalo shariat ilmining bilimdoni bo'lishi kerak ekan. Muallif muqaddimada Hislatli hikmatlar sharhi kitobini ikki og'iz so'z bilan ta'riflab berganlar. Bu kitobda Alloh taologa hamda butun olamga nisbatan insonning ichki dunyosi qanday bo'lishi lozimligi Qur'oni Karim va Sunnati Mutohhara asosida bayon qilib berilgan. Kitobda muallifning kitob va sunnatdan, islomiy ilmlardan olgan xulosalari g'oyatda yuksak balog'at va fasohat bilan ifodalangan. Bu esa Shayx Ibn Atovulloh Sakandariyning barcha shar'iy ilmlarda peshqadam ekanidan hamda o'zlari ham buyuk adib ekanidan darak beradi. Shuning uchun gapni qisqa qiladigan bo'lsam, kitobxonlarimizni bu ilohiy hikmatlar bo'stoniga tashrif buyurib, u yerdagi go'zal ma'nolardan bahramand bo'lishga taklif qilamiz. Bu kabi ulkan ilmiy asarlar o'zbek diniy adabiyoti qayta tiklanib, shakllanib borayotgan hozirgi kunda juda muhimdir. Chunki bunday kitoblar kitobxonning saviyasini oshirib, nafaqat zohiriy fiqh, balki botiniy fiqhni ham tushunish darajasiga yuksaltiradi. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Rahmat ozod munavvar janoblari. Alloh subhanahu va taolo bundan keyin ham mana shunday ulkan ishlarda safarbar bo'lib xizmat qilib borishingizni nasib aylasin. Hozir ozod akamlarning suhbatlarini eshitish jarayonida menga hayolimga bir narsa kelib qoldi. Marhum Alloma Ramazon Bukhari rahmatullohi alayhining ushbu Atovulloh Sakandariyning hikmatlarini sharhlab qilgan ma'ruzalarini bir vaqtlar tinglab eshitgan edik. Kitoblardan ham ozmoz boxabar bo'lgan edik. O'sha vaqtlarda qalbdan bir kechinma o'tib orzu bo'lgan ediki, mana shu hikmatlar qani endi bizning musulmon o'zbek zabon xalqlarimizning qo'liga ham yetib kelsa-yu, ular ham bahramand bo'lsa degan orzu bor edi. Ustozimizning sa'y ko'rishlari natijasi o'laroq ushbu orzuga yetishib turganimizni o'zi hammamiz uchun quvonarli hol. Menimcha o'sha hikmatlarni Ramazon Butiyni rahmatullohi alayhini suhbatlarini eshitgan har bir kishining xayolidan o'tgan shu xayol. Alhamdulillah bugun mana shu baxtga musharraf bo'lib turibmiz. Buning uchun Alloh taologa hamd sano, ustozimizga tashakkurlar aytamiz. Azizlar, endi ikkinchi kitobning taqdimotiga navbat bersak. Shoir aytadi: amalni bino bil, amalni bino bil, niyatni tamal, niyating gar bo'lmas, bitmas hech amal. Ushbu pul hikmat she'r bayt Rasul akram alayhisalatu vasallamning mu'minning niyati uning amalidan ham afzaldir degan va amallar niyatlarga bog'liqdir degan ko'rsatmalari hikmatlaridan kelib chiqqan. Hozir ushbu amallarning amallar niyatga, niyatlarga bog'liqdir degan asar haqida ushbu asarni haqida ba'zi bir bayonotlarni qilish uchun so'zni Nodirbek domlamizga beramiz. Marhamat, Nodirbek domla. Bismillah, alhamdulillah, assalotu vassalomu ala rasulillahi va ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Insoniyat tarixida hayoti va har bir so'zi ommaviy ravishda va ko'pchilik tomonidan to'la-to'kis mukammal o'rganilgan yakka va yagona shaxs Muhammad sallallohu alayhi va sallamdirlar. U zotning hatto o'ta nozik va xos hayotlari ham barcha tafsilotlari bilan to'la-to'kis o'rganilib, rivoyat qilingan. Islom dini eng mukammal din bo'lgani
inson hayotining barcha sohalarini qamrab olgani uchun ushbu sohalarning har bir jabhasida payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning shaxsiy o'rnak bo'lishlari. Uzot sallallohu alayhi va sallam Qur'onni o'z hayotlariga tatbiq qilib, butun insoniyatga ko'rsatishlari lozim edi. Amalda ana shunday bo'ldi ham. Shuning uchun sahobai ikromlar uzotning ortlaridan uzluksiz birga yurishar va uzotdan sodir bo'lgan har bir narsani o'ta aniqlik bilan yodlab olishar va rivoyat qilishar edi. Sahobalar payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamdan sodir bo'lgan narsalarni shunchaki havoyi havas yoki gap so'z uchun qabul qilmaganlar. Ular eng avvalo bu narsalarga amal qilishni ko'zlaganlar. Qolaversa, boshqalarga yetkazib, ularni ham amalga chorlashni maqsad qilganlar. Aziz va muhtaram kitobxonlar, Hilol nashr nashriyot matbaamizda chop etilgan yangi kitoblardan biri ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarining qalamlariga mansub Islomning madori bo'lgan hadislar turkumiga kiruvchi amallar niyatga bog'liqdir kitobidir. Ushbu kitob mazkur hadisning mufassal va keng qamrovli sharhidir. Bu hadisni deyarli barcha hadis to'plamlarining mualliflari o'z kitoblarida rivoyat qilishgan. Hadisning muttafaqun alay bo'lgan matni quyidagicha. An Umar radhiyallahu anhu anin nabiy sallallahu alayhi va sallam qol: "Innamal a'malu binniyat va innama likulli imri'in ma nawa. Faman kanat hijratuhu ila Allah va rasulih fa hijratuhu ila Allah va rasulih. Waman kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilay." Umar radhiyallahu anhu dan rivoyat qilinadi. Nabiy sallallohu alayhi va sallam shunday dedilar: "Albatta amallar niyatlarga bog'liqdir. Albatta har bir kishining niyat qilgan narsasi bo'ladi. Kimning hijrati Alloh va uning rasuli uchun bo'lsa, uning hijrati Allohga va uning rasuligadir. Kimning hijrati erishmoqchi bo'lgan dunyosi uchun yoki uylanmoqchi bo'lgan ayoli uchun bo'lsa, uning hijrati ana shu uchundir." Ushbu hadis lafzi emas, balki ma'nosi mutawatir bo'lgan hadislardan sanalib, u dinimizning asli, o'zagi va asosiy qoidasidir. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam boshqa bir hadisda "Bu'istu bi jawami'il kalim" deganlar. Ya'ni men jamlovchi kalimalar ila yuborilganman deganlar. Ya'ni Alloh taolo payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamga oz iboralar bilan keng ma'nolarni bayon qilish xususiyatini bergan. Ushbu hadis ham oz iboralardan tashkil topgan bo'lsa-da, ko'p va keng ma'nolarni o'z ichiga qamrab qolgan. Shuning uchun Imom Buxoriy rahimahulloh bu hadis haqida "Laysa fi akhbari an-nabiy sallallohu alayhi va sallam ajma'u va aghna va akthar fa'idatan min hadha al-hadis" degan. Ya'ni payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning hadislarini ichida ushbu hadischalik jamlovchi, purma'no va foydasi ko'pi yo'q degan. Va ulamolardan Ahmad ibn Hanbal rahimahulloh ushbu hadis haqida "innahu thulusul islam", ya'ni bu islomning 3dan biridir deb aytgan. Chunki bandaning savob kasb qilishi uchun 3 narsa: dili, tili va a'zolari orqali bo'ladi. Bu hadisda esa dil, ya'ni qalb orqali bo'ladigani to'liq bayon qilingan. Qolaversa, din ichki va tashqi amallardan iborat. Niyat esa ichki amal hisoblanib, uning o'rni hammamizga ma'lumki, qalbdir. Imom Abu Dovud bu hadisning islomning madori bo'lgan hadislardandir deb ta'riflagan. Va o'zini shu haqidagi fikrini davom ettirib, insonning dini uchun 4 hadis kifoya qiladi deb quyidagi hadislarni sanab o'tgan. Birinchisi ana shu hadis, ya'ni "innamal a'malu binniyat", amallar niyatlarga bog'liqdir hadisi. Keyingisi "la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi", ya'ni birortangiz toki o'ziga ravo ko'rgan narsani birodari uchun ham ravo ko'rmaguncha mu'min bo'la olmaydi deb nomlangan hadis. Va undan keyingisi "min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi", kishining islomi go'zal bo'lishi o'zi uchun behuda narsalarni tark qilishidadir. Va keyingisi esa "innal halala bayyinun va innal harama bayyinun" deb boshlanadigan, ya'ni albatta halol ochiq-oydindir, harom ham ochiq-oydindir degan hadislar. Ya'ni mana shu 4 hadis kishining islomi, dini komil bo'lishi uchun kifoya qiladi deb aytgan. Yuqorida ta'kidlab o'tganimizdek, mana bu 4 hadis islomning madori, asosi, o'zagi hisoblanadi.
Endi mana shu hadisga yana qaytsak, ushbu hadis haqida Imom Shofiyiy rahimahulloh ilmning yarmi shu hadisda deb aytgan. Bu hadisning buyukligi, shani ulug'ligi, sahihligiga, foydasi nihoyatda ko'pligiga barcha ittifoq qilgan. Uni ko'pchilik ulamolar o'z kitoblarining avvalida keltirishni mustahab bilganlar. Hammamizga ma'lum, Imom Buxoriy o'zining sahihini ham ayni mana shu hadis bilan boshlagan va kitobning bir necha o'rinlarida uni takror-takror keltirgan. Shuningdek, Imom Muslim rahimahulloh ham bu hadisni o'zlarining kitoblarida keltirganlar. Imom Shofiyiy rahimahulloh bu hadis ilmning 70 eshigidan kiradi deb aytganlar. Ya'ni ilmning barcha sohalari va tarmoqlariga hammasiga aloqador bo'ladi, hammasida asos vazifasini o'taydi degan fikrni aytganlar. Abdurrahmon ibn Mahdi esa har bir musannif o'z o'quvchisiga niyatni to'g'ri qilish haqida tanbih bo'lishi uchun ushbu hadisni kitobining avvalida keltirishi lozimdir deb aytgan. Ushbu hadis niyat, uning ahamiyati va fazlini bayon qilib, banda qilgan yoki qiladigan to'g'at ibodatlarining qabul bo'lishi yoki bo'lmasligi uning niyatini to'g'riligi va salomatligiga bog'liq ekanini ta'kidlagan. Endi kitob haqida qisqacha to'xtalsak, kitob muqaddimadan so'ng hadisning mufassal sharhi bilan boshlanadi va muhaddis ulamolarning odatlariga ko'ra hadisni rivoyat qilgan roviy, xususan bu o'rinda sahobiy Umar ibn Xattob roziyallohu anhu ning qisqacha tarjimai hollari bilan boshlangan. So'ng hadisning lafzlari birma-bir sharhlanib, niyatning turlari, ruhiy tarbiya ilmida niyat masalasi, niyat so'zi o'rniga ba'zi o'rinlarda iroda, ibtigo va ixlos so'zlari ishlatilishi va uning misollari hamda ixlosning mohiyati bayon qilingan. Shuningdek, fiqh ilmida niyat masalasi haqida so'z yuritilgan. Kitobdagi yana bir diqqatga sazovor nuqta shuki, ushbu hadisdan olingan yuqorida mendan oldin ham aytib o'tildi, la savoba illa bin niyya, ya'ni niyatsiz savob yo'q. Al umuru bi maqosidiha, ishlar maqsadlariga ko'radir kabi umumiy, ya'ni shariy istiloh bilan aytganda kulli qoidalar va fiqhda ular tatbiq qilingan o'rinlar haqida ham batafsil so'z yuritilgan. So'zimning boshida islomning madori bo'lgan hadislar degan iborani ishlatdim. Endi qisqacha shu iboraga ta'rif bersak, mador so'zi arabcha daro yaduru fe'lidan olingan bo'lib, bir narsani o'z o'qi atrofida aylanadigan bir joyi, nuqtasi degan ma'noni anglatadi. Shuningdek, ushbu so'z o'zak, asos, g'olib, asosiy qoida degan ma'nolarni ham o'zining ichiga olgan. Islomning madori deb atalishi, ushbu hadislarni islomning madori deb atalishini sababi, ular islomning asosi, o'zagi, g'olib ta'limotlari hisoblangan ma'nolarni o'z ichiga qamrab olgani uchundir. Endi kitobxonlarimiz uchun yana bir xushxabar, ayni damda nashriyotimizda islomning madori bo'lgan hadislar turkumiga oid ustozimizning qalamlariga mansub 3 kitob chop etishga tayyorlanmoqda. Bu kitoblar hozir yuqorida aytib o'tilgan hadislarni sharhi, birinchisi halol ochiqoydindir, harom ochiqoydindir deb aytilgan hadisi sharhi. Keyingi kitob esa din nasihatdir va behuda ishlarni tark etish kishini islomining go'zalligidandir deb nomlangan hadislarni keng qamrovli sharhini o'zining ichiga olgan kitob va undan keyingisi esa zuhd va hayo haqidagi kitob. Bu ham mana shu ma'nodagi islomning madori bo'lgan, islomning madori deb hisoblangan hadislarni sharhi. Inshaalloh yaqin kunlarda uni ham kitobxonlarimizga taqdim etamiz. Alloh subhanahu va taolo ustozimizning umrlari, ijodlariga baraka bersin. Allohning kitobi, rasulining sunnati, shariat ilmlarini bayon qilib, xalqimiz, millatimiz, umma musulmonlar xizmatida bardavom bo'lishlarini nasib etsin. E'tiboringiz uchun rahmat. Rahmat domla. Bunday go'zal bir ravon bayonotingiz uchun tashakkur. Alloh subhanahu va taolo kelgusida yana ko'plab mana shunday xayrli majlislarimizga faiz kiritib borishingizni nasib aylasin. Endi azizlar, har bir narsani yakuni xotimasi bo'lganidek, majlisimiz ham yakuniga yetib boryapti. Hozir so'nggi so'z va duo uchun navbatni yana ustozimiz shayx hazratlariga beramiz. Marhamat. Bu anjumanda so'zlagan azizlarga, anjumanni mana olib borgan qardamlarga, hammalariga tashakkur izhor qilamiz. O'tgan bir anjumanlarimizda hislatli hikmatlar sharhini
dastlabki cüzlerini alıp gelip şu yerge koyup koyup geldiğinde karadamla alıp getirdiler. Bana okup olup şunca kapını tapıp gittiler. Şimdi bu kişinin bir de hicalatçılığı var. Kalkan iki tersini kaçan okuyayım ben de. Şunun için hazır iki tersini acilatı verseydiler bu kişiye soğuk aksak. Tezirak okusalar yasip olaydı inşallah. Doğruncu beşinci sene. Ana karadam. Dua kadarsın. Yani hamamız dua korku taramız. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Ve salatu ve selamu ala Resulillah. Allah. Ya Parvardigar. Biz aciz bendelerin. Acizane kollarımızı özünge kötarıp özün emir kılgenin de dua kılmaktamız. Seni özün bu acizane dualarımızı özün vaada kılgenin de kabul eylegin. Bu meclisimizin hayır bereke meclisi buluşunu nasip etken. Bu yerde aitirgen sözlerine hemmesini mumun musulmanlarga, elimiz, halkımızga nefli, menfaatlar, menfaatli buluşunu nasip kılgen. Bu yerde himmet kılıp kadem basıp kılgen Anwar Qari damlamız. Bana sözsüz degen Azad Bey, Nadir Bey, Hasan Qari damlalar, hemmeler yapar vardı. Ara acir sahablarını köpeytirip vergen, ilim, marifet, tarikatış, targıbat, kılıç, bağırış deyip kılıyetken hizmetlerine, himmetlerine gerekçe acir sahablarını ziyade kıgen, bu azizlerimizle hoşçakalın kişilerimizin sanını, sıfatını ziyade buluşu da uzun yardımcı bulgen. Bu yerdeki neşriyat, matbaadaki kişilerimizle yenip hem köp gayret, himmet verip, köp rak, sanını hem köpeytirgen halde kitaplarını çıkarıp elimiz, yurtumuz, başka yurtlardaki mumun musulmanlarına hem yetkazıp verişlerinde uzun yardımcı bulgen. Ve sallallahu ta'ala ala khayri halkihi Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in bir rahmetike ya arham.